bir katta mablag' kerak unga. Bizga shunaqa topshiriq bo'lardiki, chaqirasan, qo'liga mana shuni ham kelib rasmiy tushib ketishdi degan xolos. Prokuratura sektorimiz. Lekin bizda mana hozir kirib so'rang, sektor rahbaringiz tanishsinmi deb bir fuqaro. Tanimaydi. Ma'lum ma'rif lazimga kirdi deb kirib bunu diye su ham berishmi, oziq-ovqat ham berishmi bu mashinada eskirsin bunu deb chiqib ketdi. Xotiningni ham yoningga olib kelib qo'yaman endi seni dedi. Xotining dedi mana shunga keyin shahar hokimi to'g'risida, Qo'rg'ondagi tuman eski hokimi to'g'risidagi ma'lumotlar. Bunda shahar hokimini hokimiyati meni nimaga hududimga qaraydi-da. Yerda do'konlarni oldi sotdilar, yerlarni oldi sotdilar to'g'risida so'radi. Qo'li mash holatda tortildi endi, tortilganda. Hali qo'lida o'tkir tig'li jism bor deganda. Shuni shu qo'limga bosdi. Bosgan tortayotgandim, ikkinchi marta yana bosilib ketdi. Men hali joyda baqirdim, baqir chaqir qildik. Baqir chaqir qilib yuborgandan keyin nima xodim yugurib kirdi. Kanvo. Kirib holatni ko'rib, qo'limdagi qonni ko'rib, nima qilishli kamera bor, 4-chi kamera, 5-chi kamera. Shunga qamar. 8 kun shu yerda yotdim. Nom berma, suv berma dedi. Uni orasida jarohatlar, qiynoqqa solib qilingan tergovlar. Uni o'qib chiqsam, turmadan chiqayotgan mahallamda ehtiyotsizlik oqibatida qo'limni turma darvozasiga urib oldim, ilib oldim degan mazmunda ekan. Sababi bu jamiyatda mana shu viloyat hokimimiz komandasida bo'lishga harakat qildik. Mayli men mana 65 kun mana shu turmada yotgan bo'lsam 65 kunlik bo'lgan ta'ziqlar, qiynoqlar, prezidentimiz shuncha qilayotgan harakatini shu ikkita shunga o'xshagan insonlar buzib qo'yadi, fuqarolarning ongini buzib qo'yadi shu tufayli. Bu Madumarov, Lazbeklar eski tuzumni qolib ketgan, shu eski tuzum bo'yicha ishlaydi, faqat qo'qitish, qiynoqqa solish, shuni sudda ham boshda oxirida yordam qilib turdinglar, rahmat, sizlar tufayli chiqdik. Sizlar tufayli adolatli hukm chiqishga muyassar bo'ldik. Sudyamizga ham rahmat, sudyamiz qo'lidan kelgancha adolatli qilib chiqaraverdi. Bundan keyin menga yana nimalar kutayotganini bilmayman oldindan. Lekin bu peshanada bor, 65 kun chidadik. O'rganib ham qoldik endi qiynoqlarga ham ta'zirlar. Assalomu alaykum. Hurmatli tomoshabinlar, men Turobjonov Shukurjon To'lqinovich, Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanida Qorasuv shahar Paxtachi mahalla fuqarolar yig'inida 2020 yil 1 oktyabrdan 2022 yil 1 fevralgacha Paxtachi mahalla fuqarolar yig'ini rais sifatida faoliyat ko'rsatganman. Bu raislikka ham boshida o'zi men nomzodimni qo'yishganida xabarim bo'lmagan. Men to shu nimaga chaqirishib, hokimiyatga chaqirishib, shu seni nomzoding qo'yilyaptikan deganda xabardor bo'lganman. Mana shu yerda biz shu mahalla fuqarolarimiz kirib, shu raislikka nomzodingizni tavsiya qildik, rais bo'lib bering deganda men o'zim chiqib saylovda ham qatnashganmiz. Endi saylovda odamlar ovoz shu fuqarolarga ovoz berish yo'li bilan mahalla raisi deb saylanganmiz. Xullas orada kengayib ketdi, oramizdagi masofa kengayib ketdi. U noqonuniy topshiriqlar ko'payib ketdi. Men ko'pini atkaz qildim, qilmaslikka aytdim. Viloyat hokimiga borishimni aytdim. Viloyat hokimi sababi har selektorda, har yig'ilishda topshiriq berayotganda shu darajada beradiki, men R deyapmanmi, R harfi chiqyaptimi yo P deyapmanmi deb topshiriq beradi. R chiqyapti desiz, ha demak meni gapimni tushunishyapsanmi deydi. Berayotgan topshirig'i haqiqatdan prezidentimiz bergan topshirig'ini beradi, o'rinlik. Har bitta fuqaroni uyiga kir, dardini eshit, muammosi bo'lsa hal qil deydi. Lekin bizda mana hozir kirib so'rang, sektor rahbaringiz tanishsinmi deydi fuqaroga. Tanimaydi bizda, sababi kirmaydi, ishlamaydi sektor rahbari. Sektorga borsa murojaat qilib yo'q oladi. Kredit masalalari bo'yicha ham mana topshiriq bo'lgan ayollar, yoshlar va temir daftar bo'yicha yilni oxiri yopasan dedi temir daftarni. Temir daftar yopish uchun unga bir sharoit qilib berishingiz kerak, keyin chiqarib olish kerak temir daftardan. Bir qop un, bir qop bitta yog' bilan chiqarib olishning imkoni yo'qda. U qiynalayotgan oila, u asha oilaga uyi yo'q, joyi yo'q, sharoiti yo'q, ishi yo'q, nogiron, uni davolatish kerak yoki bir katta mablag' kerak unga. Bizga shunaqa topshiriq bo'lardiki, chaqirasan, qo'liga asha bir qop un, bir qop yog'ni berasanmi, shuni qo'l qo'ydirasan, shu temir daftardan chiqarasan degan. 107 ta odamdan 8 ta qolganmiz temir daftarda. 95%ni yonimizdan qilganmiz. Ashlarni temir daftardan chiqarish uchun, qo'l qo'ydirish uchun. Kamchiligini qilib berganmiz. Bitta oilaga mana Qorasuvda
o'zi shunaqa ehson gruppasi bor, shu ehson gruppasini chiqib iltimos qilib uyi yo'q oilaga temirdat bilan chiqarish uchun uy qurdirib berganmiz. Davlat tomonidan emas, sektor tomonidan emas, shu ehson gruppasi orqali qilingan 3 xona uy solingan. Shuni ham kelib rasmga tushib ketishdi bilgan xolos. Shu prokuratura sektorimiz. Lekin kelib xormaylar deb qo'ygan joyi yo'q. Biror marta. Shu bitta oilaga mana uy qurilyapti ekan. Boshpanasiz oilaga boshpana berilyapti ekan, qilyapsizlar ekan. Biz qo'limizdan ja qurib berish kelmasa ham bir xormaylarga keldi-da bir o'rtasi kelgan yo'q. Keyin shu prokuraturaga tergov mobaynida birinchi sanksiya berishdi 28 yanvar kuni sanksiya bergan bo'lsa 29 yanvar kuni Madumarov Lazizbek Ivesga tushdi Qo'rg'ontepa vaqtincha saqlash hibsxonasiga tushdi-da men prokurorga chiqib ketayotgandik. Bu nima qilib yuribdi dedi tashqarida dedi prokurorga chiqib ketyapman dedi xonasiga tezda olib chiqib qo'y dedi xonamga olib chiqib qo'ygandan keyin 4 kishi yotardi bir kamerada. Yo'q dedi buni alohida qilib qama dedi. Alohida qilib 2 15 minutdan keyin kirib men uje kameraga meni olib chiqib qo'ygandan keyin Ivesta boshlig'i bilan Madumarov Lazizbek kirdi-da kirib bunu diye suvan berişme, non azalqatan berişme bu meşede eskirsin bunu deyip çıkıp etti. 8 gün de gendi ki, uca İVES'te şuna kadar kanun kaydı var iken, 10 gün de doğru sahlatmış ki hakkı var iken de. Kemiyeni ancan türmeye kötü arıştı, türmeden ettas gününe kaytara hep gelişti. Hep gelip 8. gün hep gelişti. 29. günden İVES'te yatken olsam 7. günü ancan türmeye kötü arıştı, 8. günü yani tergiyoya hep geldi. Peki 8 gün mobaynida ne tergov qilmadi, ne boshqa qilmadi, aytsa xonadan chiqarmadi, xonada yotdim kamerada. 8-chi kuni gün chaqirdi tergovga, tergov xonasi tergovchining xonasiga kirib o'tirsam, tergovchi hozir aka deb chiqib ketdi-da, keyin qaytib kirib Lazaga so'rayapti, Laza aka xonasiga kirib chiqaylik dedi. Nima bildi, kanvoy bildi, kirdik, kirdik. Kanvoyga sen chiqib tur dedi. Endi men o'ng qo'limda narushnik bor, uning qo'lida chap qo'lida narushnik bor. U o'zi narushnikni yechdi, meniki qoldi. O'zini qo'lini yechib tashqariga chiqib ketdi. Lazbi o'sha zam prokuror bilan gaplashdik. Oldimga qog'oz tashladim, uni arizani dedi, xotining dedi, advokating bilan yozibdi dedi, meni ustimdan dedi. Lekin dedi, xotiningni ham yoningga olib kelib qo'yaman endi seni dedi. Xotining dedi, mana shunaqa yozuvchi usta ekan dedi. Keyin men o'zimni oilaviy anaqamga til tekkizmasligini talab qildim undan qonuniy bo'lsa men bilan gaplash. Oilam endi men yerda o'tiribman, ularga men hattoki tashqariga chiqqanim yo'q, ularga yozib boz degan narsani aytmaganman. Yozgan bo'lsa ularni huquqi. Desam, ayolingni yoningga olib kelib qo'yaman degan gapi уже og'ir botdi menga. Keyin shahar hokimi to'g'risida, Qo'rg'ontepa tumani eski hokimi to'g'risidagi ma'lumotlar. Endi shahar hokimini hokimiyati meni nimamga hududimga qaraydi-da. Yerda do'konlarni oldi sotdilar, yerlarni oldi sotdilar to'g'risida so'radi. U meni rasmiy paytimda bo'lmagan, undan xabarim yo'qligini aytdim. Lekin ba'zi qisman bo'lsa xabaring bor degan ma'noda menga ta'ziq o'tkazdi endi. Men keyin aytdimki, yo'q dedim, sen ayolim to'g'risida gapirma dedim. Men gap so'z bo'lsa o'zimiz men noqonuniy ish qilgan bo'lsam, shunga qarab o'z jazoimni beraver dedim. Lekin oilam aralashtirma bu ishga. Dedim, ikkovimiz tortishib ketdik. Keyin aylanib o'tdi-da, aylanib o'tib turib, ash qo'limda endi narushnik bir tomoni chiqib turibdi. Ash tortdi, tortganda qo'limdan qo'shilib tortilib ketdi. Men endi nima qilyapsan degunimcha qo'lim mash holatda tortildi-da endi, tortilganda. Undan oldin, o'tishdan oldin so'kinishib ketdik. U ancha haqorat qilardi. Unaqa haqorat qilma dedim. Kamerani yo'q, kamerani oldi gaplash dedim. Mash mahalda qo'lida o'tkir tig'li jism bor deganda. Shuni shu qo'limga bosdi. Bosgan tortayotgandim, ikkinchi marta yana bosilib ketdi. Keyin hali joyda baqirdim, baqir chaqir qildik. Baqir chaqir qilib yuborgandan keyin nima xodim yugurib kirdi. Kanvoy. Kirib holatni ko'rib, qo'limdagi qonni ko'rib nima qilyapsizlar dedi bu yerda dedi men javobgarman bu bolaga dedi prokuror bilan zam prokuror bilan aka chiqib tur deganingizga chiqib turdim o'zim noqonuniy chiqib turdim dedi ikkalasi nimadir bo'ldi shunaqa gap so'z bo'ldi meni уже fikrim boshqa joyga o'tib ketib qoldi o'zimda bo'lmay qoldi ab tushib ketdi ertasi kuni kelgan yana ab chiqdi ab chiqib turib abitlarda ab chiqdi misol uch to'rlarda ab chiqdi shekilli onangiz dedi bir haftadan beri dedi prokuraturani eshigini tayyor turibdi dedi Elyorbek degan tergovchi yangi kelib, уже 3-chi tergovchim o'tib ketdi. Onam turgan bo'lsa dedim, ko'rdim dedim, haqiqatdan USdan chiqib kirayotganda ko'rdim onam yong'ida turganini. Desam, ko'rishmoqchi ekan, ko'rishtirib qo'yaylikmi dedi. Ko'rishtirib qo'ysanglar ko'rishaman dedim. Desam, bo'pti, mana hujjatga qo'l qo'ysangiz ko'rishtiramiz dedi. Men sababi tergovda boshdan beri hech qaysi hujjatga qo'l qo'ymadim. Men bular tuhmatligini,
Aşkı 24'te 25'te odamda app gelişine, aşkı 24'te 25'te odamda benimle yüzleştirişine. Ularını mi elde gelim, elde mi gelim doğrusu da şu yerde halbı oluşunu talep kıldım, ular bacarmadı. Adokatımı talep kıldım, adokatım kirsin şahsi dedim. Menga ular uzun tili de dijun advokat deb qo'yadi, meni sonida yuradigan advokat bor, prokuraturada shuni olib chiqib o'tkazib qo'yadi. Men qonuniy talab qilganim unga yoqmadi ularga ko'p narsani. Sababi qonunda o'zi belgilab qo'yilgan advokat shaxsiy advokat bo'la turib, boshqa advokat uniga yollashi ham men o'zim xohlamasam, istamasam keyin kamerani tagida mana prezidentimiz 2017 yil 16 yilda chiqargan qarorlari bor, tergov xonasida har birida kamera bo'lishi kerak. Meni kamerasiz tergov qilish derdi. Xullas kalom shunaqa bo'ldi, onangiz bilan ko'rishasiz, menga qo'l qo'ysangiz dedi. Keyin Lazibek Madumarov kirdida, nima bo'ldi, qo'l qo'ydimi dedi. Yo'q, qo'l qo'ymayapti dedi. Bo'pti dedi, onasi bilan ko'rishmaydi ekanda, kami 5 yilga qamaladi dedi. 5 yil onasini ko'rmaydi ekanda dedi. Buni o'qib chiqsam, turmadan chiqayotgan mahalimni ehtiyotsizlik oqibatida qo'limni turma darvozasiga urib oldim, ilib oldim degan mazmunda ekan u. Keyin men aytdim, bo'pti dedim, shunga qo'l qo'yish kerak emas, shunda ko'rishtirasizlarmi desam ha dedi. Avval ko'rishtiringlar, keyin qo'l qo'yaman dedim. Desam, yo avval sen qo'l qo'yasan, keyin bu yerda talabni biz qo'yamiz dedi. Dedik, men bo'lmasa ko'rishmay qo'yaraman dedim. Desam, bo'pti, hozir ko'rishtirsak qo'l qo'ymay qo'ysang-chi dedi. Qo'yaman dedim. Xullas o'g'il bolachiligini o'rtaga qo'yib, qo'l lavz berib qo'l qo'yishga rozi bo'ldik. Haqiqatdan onam bilan singlim kirdi, ko'rishtirdi. Ular chiqib ketgandan keyin ular chiqib ketishga skoriy xodimlari keldi. Skoriy kelib, qanaqadir hujjatni yozishdi. Mashinaga qo'l qo'yib bersang bo'ldi, bunga qo'l qo'yishing shart emas endi dedi. Keyin men bunga kelishmaganmiz, men manga kelishganmiz, bo'pti, manga qo'l qo'yib beradi. Men skoriy kelma deb yozganini bilmayman-da endi dedi. O'zlari xonadori qolib gaplashdi. Keyin haligi turmada chiqayotganda o'zim ehtiyotsizlik oqibatida urib oldim degan narsaga qo'l qo'yib berdim. Sababi yerda turmada kamera bor. Qo'l qo'yib berganim sababi men chiqib olsam isbot qilaman bu narsani deb qo'l qo'yib berishga majbur bo'ldim, ham onamni ko'rish uchun qo'l qo'yib berdim. U turmadan chiqayotganda hech jahonda qo'lingizni mana qilib yayratib chiqmaysiz. U turmada ular yozgandaqa sim yo'q darvozasida. Meni bilishimcha undan keyin men necha marta kirib chiqdim, unaqa narsani ko'rmadim. Yerda keyin qo'lingizni orqaga qilib kirib chiqasiz turmada. Imminda shu darvozani oldida kamvullar qator turishadi, to turmaga kirib chiqquncha kamvul turadi. Aslida qo'lingizni orqaga qilib, boshingiz egik holatda yugurib kirib chiqasiz. Uni bir qo'lingizni ochib olib, bemalol yurish yo'q turmani ichida. Men bu narsani tergov mobaynida o'tkazilgan ta'ziqlar, tergov mobaynida qiynoqlarni respublika bosh prokuraturasiga, general prokuraturaga, viloyat prokuraturasiga o'tirib yozganman. Lazibekni qiynoqqa solingan, 230 jinoyat kodeksining 235 moddasi bilan ish ko'rganini qiynoqqa solish yo'li bilan hammasini yozib berganman. Endi xudo xolasa javobi kelishi kerak. Bu yerda shaxsiy adovat bo'ldi. Lazibi o'zini bergan va'dasi bor, yo sen qamalasan yo men ishdan bo'shayman degan. Qamadi mana sudimiz bu yerda sud haqiqatdan odillik qildi. Odillik qilib jazo bermadi emas, berdi. Yengilroq jazo berib chiqarib yubordi. Sababi adolatli hukm chiqardi. Lekin hozirda shu Lazibek Madumarovni qilgan, menga nisbatan qilgan ishlari, menga nisbatan yetkazgan jarohatlar, qiynoqqa solib qilingan tergovlarga bir chora ko'rib berishni respublika prokuraturasidan, viloyat prokuroridan, viloyat hokimimizdan ham iltimos qilib qolaman. Sababi bu jamiyatda mana viloyat hokimimiz komandasida bo'lishga harakat qildik. Hattoki fuqarolar kirib ariza blankasiga men rais bo'lishimdan oldin 1000 so'm pul olar degan. Mana 1000 so'm pulni ham oldirmaganmiz. Mana sud mobaynida ham kotibalarim ham fuqarolar ham ko'rsatma berdi. Hattoki xonani remont qilish kerak bo'lsa yonimdan qilganman. Kotiba yo o'rinbosarlarga senlar 10 ming berish, 5 ming berish demaganmiz. Mana oddiy bitta misol qilib beraman. 450 ming so'm pul ketdi. Ana bitta fuqaroni uyiga suv tushirgan. Shuni bir yil mobaynida murojaat qilib tayiga yeta olmadik. Oxir oyligimdan o'zim qilib berdim, 450 ming so'm pul ketdi. Aytmoqchi bo'lganim, bu yerda sektor ishlamardi bizda. Sektor ishlamardi, sektor bizga bergan topshirig'ini biz bajarardik. Sektorda shu nimasini yopib yurardik, yonimizdan shaxsiy pulimizdan qilardik. Uni bizga bir davlat tomonidan yo boshqa tomonidan pul ajratmagan. Qolaversa 2022 yilda oxirida shu ko'klamlashtirish va daraxt nima o'tkazish bo'yicha mahallamizga o'zimizning yonimizdan 500 ta daraxt ekdik. Na davlatdan bir so'm pul oldik, na bir homiliya asosida qildik. Yonimizdan qarzga olib qildik shu narsani. Mana hozirga qarzimiz bor, ko'chatlardan berishimiz kerak.
Üydeki adamlarda köçetlerini soğurup çıkarmız. Ekşimiz kereye kendi. Topşuralı bacarağımız deyip. Ulas vilayetimiz hakimi, prezidentimizi çıkarken topşarıları çıkarken kanun kaideleri biz tümenimizde bizi sektörde işlemiydi. Yani hakim sektörü, içki işler sektörü, sağlık sektörü gibi borsuz güllü bir yaşına yaptı. Ozumuz bari havasık gelirdi bari. Lakin bizi sektörde onlaki işler yok, onlaki işler şey yok. Şunun için bir, şimdi bilmiyorum yani nazı yani köp işler buluşu mümkün. Yani bu bir interviyumdan gelen, hemen yani peşene de bağını kör oranız. Şularda bu çukurra örgen hepsiler bana yardım kısaylar bana. Sütten başta ahıda yardım kılıp durdular. Rahmet sıra tüfeğiyle çıktık. Sıra tüfeğiyle adaletli hüküm çıkışa miyasar bu oldu. Sütüyemiz gelip rahmet sütüyemiz kolundan gelince adaletli kılıp çıkar verdi. Lakin şu şahsi adaba tüfeğiyle benim hani 65 gün işte türmede yatken olsam 65 günlük bugün tazıklar, kıynaklar şu bilip körüp doğrusu menden keyin fuqaro olar ham shuna qilish mumkinligi uchun men chiqaryapman bu narsani haqiqat. Bundan keyin menga yana nimalar kutayotganini bilmayman oldindan. Lekin peshanada bor. 65 kun ichidadik. O'rganib ham qoldik endi qiynoqlarga ham, tazyiqlarga ham. Bilardik bugun qanaqa qiynoq bo'lishini, bugun qanaqa tazyiq o'tkazilishini. O'rganib qoladi-da. Sababi bir kun u qiynoq bo'lsa, ertasi kuni boshqa qiynoq bo'ladi. U cherezdan shunaqa ketadi tazyiqlar. Shuning uchun shu Alazbek Madumarovga nisbatan bir respublikamiz bilan Oliy Senatga ham yozganmiz, Amir Usmonga ham yozganman. Endi turmada o'tirib yozganman. Endi ularni javobi mana shu kunlarda kelib qolsa kerak. Shunday bir odillik kiritib bir bu meni shaxsiy adovat emas. Men prosta inson prezidentimiz shuncha qilayotgan harakatini shu bitta ikkita shunga o'xshagan insonlar buzib qo'yadi, fuqarolarni ongini buzib qo'yadi shu tufayli. Shuning fuqarolar shuning uchun ishonmayapti hali ham davlatga. Shunaqa o'zini mansabidan foydalanib shu tazyiq o'tkazib shu fuqarolarda eski tuzumda yurganlarga bir chora ko'rib shularni bir olib mana yangi kadrlar ko'p mana hozir prezidentimiz aytayotgan yoshlar ko'p ishlaydigan shularni qo'yish kerak shularni o'rniga bu Madumarov Lazbeklar eski tuzumda qolib ketgan shu eski tuzum bo'yicha ishlaydi faqat qo'rqitish qiynoqqa solish shunaqa vazifasi kimgadir gurus qo'yadi shu gurusni bajarmasangiz topgan yo'li shu qonun ish qilyapman deb o'ylaydi o'zlari shuning uchun shu Nazibekka nisbatan menga nisbatan o'tkazilgan barcha ishlarni bir chuqurroq o'rganib tekshirib bir qonuniy chora ko'rib berishinglarni prezidentimiz viloyat hokimimizdan shu iltimos qilib qolamiz bosh prokurorlarimizdan chuqurroq kirishib yondashib xalqqa berishini shu so'rab qolamiz.